Salom aziz muhtaram do'stlar, mana bu xonani judoyiniki eshitasizlar. Viloyati Saripul Muzvali Ko'histonot qariya Jo'rg'ondan shaxsan Rizojonda farmoyishiga ijro bo'ldi. Bu qo'shiq ukalari Abdul Mutallib jonda ham farmoyishi bor va Ahmad Ziyoni ham farmoyishi bor. Mana shu do'stlarning farmoyishiga ijro bo'ldi. Shoir Asadullohjon Saripulning yozgan she'rlari bilan shu qo'shmoqqa eshitib sog' Ay bevafo etishgin meni bulnonishimda yetergaman parijon bugun aqlim ushimda namoz o'qib kaytidan duo qilarman doim shunga uzun umrlar bersin deyib xudoyim Juda bo'lib yig'layman parijondan yorimdan otasi juda qildi meni shu g'am qo'rimdan Damburaga tormakan ko'zlaring xumormakan Afg'onistonga borib voy ko'rar kunim bormakan Beraman deb bermading voy qo'ysin onangda qo'limga taqib yuray voy bergan shu nishonangda Bo'ytanalarga donde yaxshamki egan nonda bironta qamni bormi voy qo'yib bersa xondanda Men yuriyman yonaga, qushlar tergan donaga O'zim sevgan Rizojon deb ko'rsatsa digonaga O'zim qilgan bog'iga, o'ylayman qabog'iga Mendan boshqani topding voy Jo'rg'onda qishlog'iga Bo'ytanalarga donde xush ko'ramiz mehmonda qaytib topolmaysan voy Rizojonday javonda Men shuni sevaman deb yolg'on aytding onaga Rizojondan qo'yib boring voy dilberding digonaga Asmonlarga boyim damlalib keldi choyim Rizojonda dunyoga kam qilmagin xudoyim Paxtaman pag'amda o'shgan qarg'a chag'amda nima uchun javratasan sen Rizojoning og'amda Otangni otig'ani qo'yding g'amingga mani Qomlarimni oldiga voy sharmanda qilding mani O'roqlarni urmagin lablaridan surmagin Haqqingga duo qilay voy yaxshi ro'zda ko'rmagin Ay qizgina kelasan kecha kunduz yodimga eshitganlar yig'laydi voy bu nola faryodimga Asmonlarga boyim piyolaga bochoyim bir zangirib tegining
حساب برسن خدای. شاعر اسدالله جان سرپولنی واتساپ رقمlari 2098 91 74 88 26 64. Unutmang aziz do'stlar, shoir Asadullo jon Sarpuli hamisha sizlar bilan. Oqqanchalar ko'rdimda nazar solmading nomard, do'st dushman oldiga voy rangimda aylading zar. Seni yo'lingga qo'ygan qarab devonangde, seni menga bermadi voy umri bo'lsin onangde. Men qandoq bovar qildim bir qadr bilmas nodonga, kosh bovar qilmas edim seni day bevijdonga. Qilsan baksing nishona, dilimga qilding xona, taylading turding ketding voy meni qilding divona. Ranji g'am ziyod ko'rib bugun g'amxona bo'ldim, aqli hushim yo'qotib majnun divona bo'ldim. Qilarman dodu faryod, nima uchun qilmading yod, Xudo jazongni bersin voy umrimda qilding barbod. Qasam baksing nishona, qilding meni devona, o'ying ko'ygirdi qizing, g'amga qilding g'amxona. Muni yaxshi bileding, Rizo umidvor edi, sen jonamer qo'lingdan voy yuragi abgor edi.